Hurmatli talabalar, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzuimiz yurak qon tomir kasalliklari haqida boshlanadi. Bugungi kunda yurak qon tomir patologiyasi dunyo miqyosida o'lim sabab bo'lib birinchi o'rinda turibdi. Bu rivojlanish ayniqsa rivojlangan mamlakatlarda, mana Yevropa mamlakatlarida, Amerika Qo'shma Shtatlarida, Rossiyada, Yaponiya, Janubiy Koreya, o'zimiz mamlakatimizda ham yurak qon tomir kasalliklaridan o'lim birinchi o'rinda turibdi. Chunki buning sababi mana shu kasalliklarning juda ko'p tarqalganligi, chegarasi yo'qligi. Yurak qon tomir patologiyasi haqida gapirganda birinchi navbatda yurak qon tomir tizimining qanday xil organ va patologik jarayonlari bo'lishi mumkinligi haqida aytib o'tish kerak. Hammangizga ma'lum, avvalo organ patologiya, ya'ni a'zolardagi va to'qimalardagi tizimaviy o'zgarishlar, ana undan keyin nozologiya, ya'ni shu organopatologik jarayonga munosib bo'lgan nozologik birliklar vujudga keladi. Shu boisdan yurak qon tomir tizimida qanday xil organopatologik jarayonlar bo'lishi mumkinligi haqida gapiramiz. Eng avvalo mana shu yurak qon tomir tizimi patologiyasini tug'ma va orttirilgan turlarga ajratish maqsadga bog'liq. Yurak qon tomir tizimining tug'ma patologiyalari. Tug'ma patologiyalari ular turli xil, ya'ni yurak nuqsonlari, yurak xaroblari, tug'ma xaroblarining juda xillari ko'p. Ularning hammasini bitta ma'ruzada aytib o'tish qiyin, nomlarini aytib o'tib ketishimiz mumkin. Triada fallo uchligi, tetrada fallo, pentada fallo, basal protok bitmasligi, Eisenmenger kasalligi, qorinchalar va bo'lmachalar orasidagi teshiklar mavjud bo'lishi, og'iz teshigining bitmasligi, bo'lmachalar o'rtasidagi qorinchalar o'rtasidagi teshikning teshik paydo bo'lishi, bular hammasi yurakning tug'ma nuqsonlari deb ataladi. Qon tomirlarining tug'ma nuqsonlari juda bugungi kunda ko'p kuzatilyapti. Qon tomirlarining tug'ma nuqsonlarining ichida eng avvalo anevrizmalar haqida aytib o'tish kerak. Anevrizma. Anevrizma bu bo'rtib chiqish. Qon tomir devorining bo'rtib chiqishi. Malformatsiya atamasini ishlatiladi. Tomirlarning malformatsiyasi. Ayniqsa bunday holat tomirlarning malformatsiyasi mana bosh miya qon tomirlarining malformatsiyalari nihoyatda muhim. Nihoyatda. Ya'ni bu kichik-kichik bo'lib tarqalgan holda paydo bo'ladigan devori yupqa anevrizmalar ozgina ta'sir natijasida ham bo'lar-bo'lmas ta'sir natijasida ham yorilib ketish xususiyatiga ega bo'ladi. Mana shunday holatlarda klinik amaliyotda o'limning sababini aniqlash jarayonida sud tibbiyoti, patomorfologik patomorfologlar amaliyotida juda qiyinchiliklar paydo bo'ladi. Nimaga deganda qisqa muddatli o'lim holatlarida chunki malformatsiyalar qon tomirlarining devorining yupqa holda bilinar bilinmas kengaygan holatlari ularning yorilib ketishiga sodir bo'ladi. Bu qon tomirlarining yorilib ketishining sabablari juda ko'p. Bu turli xil qon tomirlarining o'zining kasalliklari, angiopatiyalar, orttirilgan angiopatiyalar tufayli, gipertoniya kasalligi tufayli, ateroskleroz tufayli va hokazo. Leukemik infiltratlar, oq qon kasalligidagi leukemiyadagi leukemik infiltratsiya tufayli ham sodir bo'lishi mumkin. Shu boisdan yurak qon tomir tizim, yurak bosh miya tomirlaridagi malformatsiyalar va boshqa joylardagi anevrizmalar ham tug'ma anevrizmalarni ham doimo vrachlar o'z amaliyotida doim esdan chiqarmasliklari kerak. Mana shu tug'ma patologiyalar yurak qon tomir tizimining tug'ma patologiyalarini gapirganda yurakning o'zining
tuğma hipertrofiyasını eslatib o'tish kerak. Yurakning tuğma hipertrofik kardiomiyopatiyasi. Bugungi kunda bu patologiya ham ancha kuzatilib turibdi. Bu patologiyaning orttirilgan turi ham bor. Orttirilgan kardiomiyopatiya. Albatta bundan farq buni ikkalasini bir-biridan farqlash albatta farq bor. Nega deganda sababsizdan sababsiz o'tkir yurak yetishmovchiligi tufayli sağlam yürgen kişi vafat etip kalışı alatları kızadırı yaptı. Nema sabahtan? Çünkü vaktada taşkıslanmagan, diğer soyulmagan kardiyomiyopatiya, tuğma kardiyomiyopatiya. Bu balalar ameliyatı deyem kızadırı yaptı. Usmırlar ameliyatı deyem, kattalar ameliyatı deyem kızadırı yaptı. Şu bahisten yürek kalanlık uzunluğun tuğma patologiyalarını her bir şifakar, her bir uğraş uz ameliyatı da esten çıkanmaktı. Arttırılgan patologiyalar, yurak kan tomir tizimining arttırılgan patologiyalari, uning organopatologiyasiga qarab, patologiyasining xarakteriga qarab, juda turli tuman bo'ladi. Yurak kan tomir tizimida boshqa joylardagidek yallig'lanishga xos patologiyalar solishtirib qaraganda nisbatan kam. Ya'ni masalan, yallig'lanish patologiyasi aytaylik, yurakning muskulining yallig'lanishi miokardit, endokardit, perikardit bunday patologiyalar ham uchraydi, lekin ular ikramchi bo'lib boshqa bir kasalliklar tufayli. Masalan, revmatik kasalliklarda, revmatik harorat, revmatik isitmada, eskicha nomi revmatizmda, mana shu yurakning endokarditi, miokarditi, perikarditi, ayrim hollarda pankarditi, barcha havodagi yallig'lanish holatlari kuzatiladi. Endi bu yallig'lanish patologiyasi qon tomirlarining o'zlarining yallig'lanishlari, angiitlar, ya'ni arteriit, flevit, tromb holatlari uchraydi. Endi mana masalan amaliyotda uchraydigan kasalliklardan tugunchali periarteriit kasalligi yoki stenozlovchi endarteriit, mana ko'p sigareta chekuvchi kishilarda uchraydigan endoarteriit kasalligi, obliteratsiyalovchi, ya'ni tomir qo'shig'ini bekituvchi endoarteriit kasalligi. Yani bular albatta yallig'lanish patologiyasi. Xarakter patologiyaning xarakteri yallig'lanishdan iborat. Bu yallig'lanish patologiyalar orttirilgan holda bo'ladi ko'pincha. Demak, qon tomir devorlaridagi yallig'lanish patologiyalari ham e'tibordan chiqarmaslik kerak. Lekin orttirilgan patologiyalari, yurak qon tomir tizimining orttirilgan patologiyalari, ular nihoyatda ko'p uchraydigan kasalliklar. Bugungi kunning dolzarb o'ta va dolzarb muhim problemasi bo'lib turibdi. Ayniqsa mana shu uchlik kasallik mavjud. Orttirilgan kasalliklarning ichida insoniyatning taqdiriga ko'p xavf solib turadigan 3 ta kasallikni uchlik asr uchligi kasalligi. Masalan, bularning birinchisi ateroskleroz, ikkinchisi gipertoniya kasalligi, uchinchisi yurak ishemik kasalligi. Bular asosan orttirilgan kasalliklar. Mana shu kasalliklarning mana shu ateroskleroz, gipertoniya kasalligining, ishemik kasalligining tug'ma turlari haqida tuğma ateroskleroz bo'ladi, tuğma gipertoniya bo'ladi, tuğma ishemik kasallik bo'ladi deb aytilmaydi. Nimaga deganda tuğma patologiya bo'lishi mumkin. Masalan, tuğma kapilleropatiya, tuğma flebopatiya, tuğma arteriopatiya, tuğma qon tomirlar devorida o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Lekin kasallik sifatida uni yuqorida aytganimizdek, tuğma anomaliyalar holatda namoyon bo'ladi. Ya'ni malformatsiyalar va anevrizmalar holatda. Shuning uchun bularni alohida o'sha shu turkumda gapirish kerak bo'ladi. Endi mana shu 3 ta kasallikning ichida eng ko'p uchraydigani mana shu bugungi kunda butun insoniyatni xavfga solib turadigan bu ateroskleroz kasalligi. Ateroskleroz kasalligi haqida gapirishdan avval aterosklerozning bugungi kunda yosharib borayotganligi, yosh kishilarda ham aterosklerozga yetganligi,
Bana tekşiruvlar, ilmi izlenimler şunu gösterdi ki, yaş balalarda arteriyalar divarlarda lipoidoz vücutta kelayotganligi. Lipoidoz. Lipoidoz borib liposklerozga va aterosklerozga o'tishi mumkinligini albatta gapirib o'tishimiz kerak. Çünkü ateroskleroz kasalligi o'z-o'zidan bir kunda kelib chiqadigan kasallik emas. Bu 20-asrda aytilar edi, bu asr kasalligi deb. 21-asrga o'tganda mana 21-asrning 20 yilini o'tayapmiz. Bu davrda bu kasallik o'zining ahamiyatini, o'zining taqalganligini yo'qotgan emas. Bu kasallik ateroskleroz kasalligi o'tgan asrda ham bo'lgan, bu asrda ham bo'ladi. Ateroskleroz kasalligi ayrim manbalarda, ayrim chuqur o'rganadigan laboratoriyalarni boshqaradigan kishilarning ayrim yirik mutaxassislarining fikrlaridan ko'ra qaraganda u xavfli o'smalardan da xavfliroq. Nimaga deganda xavfli o'smalar bu ma'lum bir a'zoda paydo bo'ladi. Ateroskleroz esa yirik qon tomirlar, o'rtacha kalibrdagi qon tomirlar, arteriya qon tomirlarini zararlaydi va butun organizmda yirik va o'rta kalibrli arteriyalarning butun organizmga tarqalgan holda kuzatiladi. Mana ateroskleroz kasalligini gapirganimizda shuni aytamizki, bugungi kunda ateroskleroziga olib keladigan omillar nimadan iborat? Bu qanday kasallik o'zi? Ateroskleroz bu qon tomir devorining yallig'lanishi emas. Ateroskleroz qon tomir devorida yog' va xolesterin moddalarining, xolesterin esterlarining arteriyalar devoriga cho'kib qolishi va unga nisbatan reaktiv ravishda makrofaglarning o'sha cho'kib qolgan qon tomir devorining intimasiga cho'kib qolgan yog' va xolesterin moddalarini qamrab olishga yo'naltirilgan reaksiyasi va shuning oqibatida arteriyalarning devorlarida plakchalar paydo bo'lishi, hujayralarning o'sha to'plangan hujayralarni fagotsitlangan hujayralardan to'plangan hujayralarning to'planishi va o'sha yerda bo'tqasimon moddalar, ya'ni plakchalar paydo bo'lishi bilan ta'riflanadi. Ateroskleroz kasalligini gapirganda uning sabablariga birinchi to'xtalishimiz kerak. Ateroskleroz kasalligi hozirgi kunda shu narsa aniqlanganki, ko'proq bu shahar fuqarolarida, shaharda yashovchi, qishloqda yashovchi fuqarolardan ko'ra shaharda yashovchi fuqarolarda ko'proq jismoniy mehnat qiladiganlardan ko'ra aqliy mehnat qiladiganlarda ko'proq harakat, kam harakat qiladiganlar kishilarda ko'proq chekuvchi kishilarda ko'proq yog'li ovqatlarga, turli xil ovqatlarga ruju qo'yib kam harakat qiladigan faqat ko'proq ovqatlanib, ammo jismoniy harakati cheklangan kishilarda ateroskleroz bu yuqorida aytganimizdek o'rta kalibrli va yirik kalibrli muskul elastik qon tomirlarda xususan eng boshlanishi bu aorta qon tomiridan boshlanadi va undan keyin undan kichikroq aortadan yoyiladigan tarqaladigan boshqa qon tomirlarda boshlanadi. Masalan, bosh miya arteriyalarida mana aortadan chiqadigan, aorta yoyidan chiqadigan truncus brachiocephalicus bosh miyaga borgandan keyin arteriya cerebral anterior, media posteriorga ajraladi. Mana shu arteriyalarda aortadan chiqadigan aortaning chiqish joyida aortaning ko'tarilishi, boshlang'ich ko'tarilishi qismidan chiqadigan yurak tosh arteriyalarida aortaning yoyidan pastga tushuvchi qismida bronxial arteriyalarda undan keyin qorin bo'shlig'iga chegarasidagi arteriyalarda arteriya mezenterica superior inferior ana undan keyin arteriyaning aortaning chanoq sohasidagi chanoqqa tushgandagi arteriya iliaka sinistra arteriya iliaka dextra
ya'ni aortaning tarmoqlanadigan chanoq sohasida ikki tomonga ikkita asti oyoqlarga tarmoqlanadigan joylarda va oyoq arteriyalarida sodir bo'ladi. Bundan tashqari arteriya buyrak arteriyalarida ham kuzatiladi. Demak, ateroskleroz kasalligini haqida gapirganda biz doimo mana shu yirik kalibrli arteriyalarni nazarda tutishimiz kerak. Mana shu boisdan men solishtirish uchun aytaman. Solishtirish uchun aytamanki, значит, ateroskleroz bilan gipertoniya kasalligini solishtirish uchun shu narsani misol qilib kerak aytaman. Mana yirik kalibrli arteriyalar aortadan boshlanadigan ateroskleroz boshlanadigan gipertoniya kasalligidagi o'zgarishlar mayda kalibrli qon tomirlaridan, mayda kalibrli kapillarlardan boshlanadi. Va o'z navbatida ana shu mayda kalibrli kapillarlardan boshlangan o'zgarishlar yuqoriga qarab siljiydi, yuqoriga qarab boradi o'zgarishlar. Va lekin hech qachon gipertoniya kasalligidagi o'zgarishlar aortagacha yetib bormaydi. Aortada aterosklerozdagi o'zgarishlar esa aortadan boshlab katta kalibrli, o'rtacha kalibrli, undan pastroq arteriyalarga qarab harakatlanadi, lekin u ham ateroskleroz kasalligida hech qachon u ham kapillarlar darajasiga yetib bormaydi. Lekin ayrim holatlarda ateroskleroz va gipertoniya kasalligidagi o'zgarishlar ma'lum bir darajada o'rta kalibrli va mayda kalibrli arteriyalarda uchrashib qolganda bunday holatlarda qaysi bir shu ikki kasallikning qaysi biri ustun ekanligini aniqlash juda qiyin bo'lib qoladi. Shu boisdan bir iborali gap bor. Ateroskleroz va gipertoniya kasalligi bir-birini soyasi singari ergashib yuradi, bir-birining orqasidan soyasi singari ergashib yuradi. Demak, коктейль атеросклероз сопровождает гипертоническую болезнь. И гипертоническая болезнь сопровождает атеросклероз как тень, деп айтылады. Яни, мана шу ҳолатлар иккита ҳолат, яни атеросклероз билан гипертонияни бир-бирига қараб, бир-бирига ўхшаб қоладиган ҳолатларида қайси бири устунлик қилишини баъзан аниқлаш қийин бўлади. Shu borada aterosklerozni mufassal yoritishdan avval gipertoniya kasalligiga bir qisqa to'xtalib o'taman. Gipertoniya kasalligi bugungi kunda ancha chuqur o'rganilgan va u haqiqiy essensial gipertoniya kasalligidan ikkilamchi, ya'ni simptomatik gipertoniya ajratib olingan. Bu holatga bugungi vrachlarimiz faoliyat turli jabhalarda faoliyat ko'rsatadigan vrachlarimiz doimo e'tibor berishlari kerak. Nimaga deganda, ba'zan qon bosimi ko'tarilgan, arteriya qon bosimi ko'tarilgan holatlarda bo'lar bo'lmasga gipertoniya kasalligiga chalinib degan tashxislar qo'yilishi kuzatilmoqda. Bu butunlay noto'g'ri. Gipertoniya kasalligi bugungi kunda sog'liqni saqlash butun dunyo sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra 90% dan ziyod holatlarda bu ikkilamchi simptomatik holatda kuzatiladi. Demak, bunga e'tibor berish kerak. Demak, gipertoniya nimadan arteriyal gipertoniya kelib chiqyapti? Buning sababini aniqlash kerak. Buning sababi nimadan iborat bo'ladi? Buning sabablari juda ko'p. Mana ayniqsa mana bu erkak kishilarda, yosh bolalarda kuzatilmaydi bu bunday holat haqiqiy arteriyal gipertoniya. Lekin yosh bolalarda ham arterial gipertoniya holati kuzatiladi. Lekin gipertoniya kasalligi deb atalmaydi. Ayrim holatlarda bolalarda gipertoniya uchraydigan bo'lsa, 10-15 yoshli bolada biz unga hech qachon gipertoniya kasalligi deb tashxis qo'ymaymiz. Nega deganda, uning sababini topish kerak bo'ladi. Ko'pincha bolalarda buning sababi buyrak kasalligi bo'ladi. Glomerulonefrit, buyrakning polikistoz kasalligi, buyrak tosh kasalligi, buyrakda uchraydigan turli xil patologik jarayonlar ular ikkilamchi gipertoniyaga olib keladi. Bundan tashqari buyrak usti bezining kasalligi, ayniqsa buyrak usti bezining haligi o'sma kasalliklari bu juda muhim. Shunday bo'lib, shuning uchun ham gipertoniya kasalligini biz bolalardagi umuman gipertoniya kasalligi deb qo'ymaymiz, qo'yilmaydi. Lekin katta kishilarda ham gipertoniya kasalligi diagnozini tashxisini qo'yishdan avval simptomatik gipertoniya, ya'ni sababi boshqa bir a'zoga
taalluqli bo'lgan ana shu a'zodagi o'zgarish tufayli kelib chiqadigan ikkilamchi gipertoniyani soqit qilgandan keyingina biz gipertoniya kasalligi deb qo'yishimiz kerak. Albatta, bu haqda men bir haligi o'tgan asrning oxirlarida bir butun dunyo sog'liq saqlash tashkilotining eksperti bo'lib ishlagan bizning kafedramizga tashrif buyurgan akademik Aftandilovning gapini keltirib o'tishni joiz deb hisoblar edi. Georgiy Gerasimovich Aftandilov Moskvalik patolog-anatom, akademik patolog-anatom butun dunyo sog'liq saqlash tashkilotining SSR mamlakatidan bo'lgan ekspert a'zosi shunday degan edi. Biz amerikaliklar bilan gaplashganimizda amerikaliklar bizga pisanda qilib aytar edi. Sizlar gipertoniyani yaxshi bilasizlar-da, sizlar ko'p gipertoniya diagnozini qo'yasizlar. Bizlar bilmaymiz-da, bizlar gipertoniya kasalligini kam qo'yamiz deganda men albatta avval tushunmadim-da, keyin haqiqatdan bunga rozi bo'ldim. Bizlar gipertoniya kasalligini haddan ziyod qo'yar ekanmiz. Bu juda noto'g'ri degan fikrni aytgan edi bizning kafedramizda biz bilan muloqotda bo'lganda. Mana shundan ham kelib chiqib aytishimiz mumkinki, umuman gipertoniya kasalligini tashxislaganda buni albatta ikkilamchi gipertoniyalarni sohib qilib, ana undan keyin gipertoniya kasalligi deb qo'yish kerak bo'ladi. Ana shuning uchun shu boisdan buni aytishimning sababi mana ateroskleroz tufayli ham gipertoniya holati kelib chiqadi. Ateroskleroz kasalligining oqibatida ham gipertoniya kasalligi kelib chiqadi. Demak, bunday holatlarda buni sababini aterosklerozdan qidirishimiz kerak. Buning sababi ikkilamchi bu qon tomirlar devorining o'zgarishlari oqibatida shu tufayli buyrak, bosh miya, yurak dagi o'zgarishlar tufayli ikkilamchi kelib chiqadigan ishemik holatlar tufayli kelib chiqadigan gipertoniya. Mana bu bunday holatda yana bir narsani juda muhim narsani muhtaram eshituvchilarga o'qitib o'tishni lozim deb o'ylayman. Bugungi kunda shu narsa juda ko'payapti. Bilinar bilinmas miyaning chayqalish jarohatlari. Bilinar bilinmas buni kommotsiya, kontuziya, yopiq kontuziya, yopiq kommotsiya deb aytiladi. Bilinar bilinmas jarohatlari. Aytaylik, ikkita transport vositasining to'qnashuvida ikkita mashinada transport vositasida o'tirgan bemorning miyasining chayqalishi qisqa muddatli ta'sirot natijasi o'tib ketadiganday bo'ladi, bemor hushini yo'qotmaydi, kommotsiya, kontuziya o'tib ketadi, sal-pal boshi og'riydi, lekin ana shundan keyin hosil bo'ladigan miyaga aloqador bo'lgan kommotsion, kontuzion gipertoniya bu gipertoniya kasalligi hisoblanmaydi. Bu ikkilamchi gipertoniya. Ana shu holatga e'tibor berish albatta kerak. Chunki yengil darajali kommotsiya olgan, chayqalgan, yengil darajali miyaning yopiq shikastlanishiga chalingan bemor albatta u ma'lum bir davr davomida rash laboratoriyada bo'lib, kuzatuvda bo'lish va davolanishi zarur. Agarda ana shunday davolanish bo'lmaydigan bo'lsa, borib-borib u ikkilamchi gipertoniyaga chalinib qoladi. Bu gipertoniya kasalligi deb aytilmaydi. Bu kommotsion, kontuzion simptomatik gipertoniya. Shunday qilib mana aterosklerozda gipertenziya bo'l, arterial gipertenziya bo'lishi mumkinligini eslatganim uchun men gipertoniyaga aslida to'xtalib o'tdim. Ateroskleroz kasalligini mana yirik qon tomirlarida uchraydi dedik. Endi sab etiologiyasini aytganimizda albatta birinchi navbatda bu asab tizimining o'zgarishlari, ya'ni qon tomir qonning tarkibidagi modda almashinishini boshqaradigan boshqarishning buzilishi va ovqat iste'mol qilinganda shu metabolizm jarayonining buzilishi natijasida iste'mol qilingan ovqat mahsulotlarining qon tomir devorining idrok qilinishi, innervatsiyasi buzilishi natijasida uning qon tomir devoridan o'z vaqtida chiqib ketarin utilizatsiya bo'lmasi, bo'lmaslik holati, ya'ni mana bilasiz metabolizm jarayoni anabolizm va katabolizm jarayonidan iborat. Anabolizm jarayoni ichkariga kirish, katabolizm chiqarish. Mana shu katabolizm jarayonining buzilishiga sabab bo'ladigan asab tizimining buzilishlari. Qolaversa borib-borib mana shu ovqat mahsulotlarining ortiqcha yog'li mahsulotlarning ishlab iste'mol qilinishi, yog' moddalarining bu narsalar o'zimizning mamlakatimizda ham juda ahamiyatga ega.
şu yağlı mahsulatlarının bana asıl koy göçtüğünün kovrağı bahsedilmişi. Bana şunlar elbette başka amirlerinin iştirakı da elbette kan tamırı divarıda şu yağ madalarının toplanıp alışıya sabah oladı. Bana bundan taşkarı içki sekresi bezlerinin garmanlarının almaşılığı, garmanal almaşılığı, büyürek üstü bezler garmanının düzülüşü, cinsi bezler garmanal muvazanatının düzülüşü, hipofiz bezinin garmanal garmanlarının organizmde tasarruatının düzülüşü, biz garmanal jarayanda albatta bunlar hem mana şu ateroskleroz kasalligining omillarida bittasi hisoblanadi. Chekish, nikotin moddasi, mana shular hammasi albatta gipertoniya kasalligining ateroskleroz kasalligining omillaridan eng ko'p hisoblanadi. Men sizga ma'lum bir narsani aytishni joiz deb hisoblayman. Bana malum bir müddet Amerika'da hususi komandirovkada hususi hizmet safarında bulunduğumda Amerika'nın başlarından yaklaştığımda birlik yatamadığı bir halak vermeyin. Demek hususi hizmet safarında bulunduğumda Amerika'nın başlarından bulunduğumda bulunduğumda onların yenge şunu da fikrine etkiliydi. Bizim hem yurtlarımızda Amerika'lıklarga agar pulini kistasidan olib qo'ysangiz ham xafa bo'lmasligi mumkin. Yoki unga bir shapaloq tushsangiz ham xafa bo'lmasligi mumkin. Agarda unga aytsangizki, "Iloyim, qoningda xolesterining ko'paysin" degan gapni aytsangiz, u yoqangizdan oladi degan gapni amerikalik vrachlardan eshitganman. Bu nimani bildiradi? Qonda xolesterining ko'payishi, ya'ni giperxolesterinemiya holati, bu albatta ateroskleroz kasalligiga olib kelishining ateroskleroz yuqishining asosiy omillaridan bittasi. Ana shu xolesterin almashinishining buzilishi, xolesterinning qonda ko'p bo'lishi, xolesterin almashinishini boshqaruv tizimlarining izdan chiqishi, bosh miya koordinator tizimlarining, asab tizimlarining izdan chiqishi. Ana shu narsa albatta bunda mana muhimligiga ega. Albatta bunda tug'ma giperxolesterinemiyaning ham eslatib o'tishimiz kerak. Bizning amaliyotimizda 17 yashar bolaning aortasida kuzatilgan judayam chuqur darajali aterosklerozni amaliyotda autopsiya amaliyotida kuzatganmiz. Autopsiya amaliyotida 17 yashar bolaning aortasi va yirik barcha qon tomirlaridagi aterosklerozni ko'rib, biz ensamiz qotib hayron qolganmiz. Nega bunday bo'lib qoldi bu bola? Vaholanki o'sha 17 yashar yigitni 10 yosh 10 yil ichida 7 yoshligidan boshlab angina tufayli sodir bo'lgan reumatik endokardit reumatizm deb davolab kelishgan. Vaholanki bu bolada tug'ma giperxolesterinemiya holati, giperxolesterinemiya holati, tug'ma giperxolesterinemik ksantomatoz va o'sha ksantomatozning qon tomir va yurak klapanlari hamda terini zararlaydigan shaklda mavjud bo'lgan, vaholanki bu diagnozni vaqtida qo'yish olmagan. 10 yil ichida bu shu bola reumatizm kasalligidan davolanib kelgan. Bunday holatni bunday vrachlarimiz doim bilib qo'yish kerak. Ya'ni bu nimani bildiradi? Tug'ma giperxolesterinemiya, ya'ni tug'ma tug'ilishdan qon tomirida xolesterin boshqaruvini almashinuvini boshqaradigan omillarning bo'lishi, giperxolesterinemiya bo'lishi va o'sha xolesterinemiya natijasida qon tomirlarda ksantom hujayralari, ksantomatoz sodir bo'lishi. Ana bu holat tug'ma giperxolesterinemik ksantomatoz holati, biz buni ilmiy maqola qilib O'zbekiston meditsina jurnaliga yuborganmiz. 1983 yil 6-nomerli sonida mening shu vaqtda maqolam e'lon qilingan. Tug'ma giperxolesterinemik ksantomatoz yurak klapanlarini zararlaydigan. Mana shu holatni vrachlarimiz doimo esda saqlab qo'yish kerak. Chunki bunday holatda uni boshqa kasallikdan davolab yurish bu hech qanday effekt bermaydi, foyda bermaydi. Buni qanchalik, buning sababi bu ksantomatozning sababi bu tug'ma fermentopatiya. Buning sababi yog' almashinishini boshqaradigan fermentlarning, ya'ni beta lipoproteinlarning yetishmovchiligi holati.
O'sha bolada aynan beta lipoproteinlar bo'lmaganligi sababli ksantomatoz sodir bo'lgan. Shuning uchun ksantomatoz kasalligini o'z vaqtida agar diagnoz qo'yib, o'sha beta lipoproteinlar kiritilib bemor organizmiga muolaja tarzida o'tkazilganda o'sha bola tez bo'lmasa 50-60 yil yashash mumkin edi. Shuning uchun aytamizki, ateroskleroz kasalligining mana etiologiyasi juda sertirroq. Bugungi kunda buni ko'pchilik mutaxassislarimiz yaxshi bilishadi. Unga albatta e'tibor berish kerak. Ateroskleroznin joylashgan joyiga qarab ta'riflanadi. Endi qaysi ateroskleroz asoratlanmagan ateroskleroz bo'lsa, buni klinik amaliyotda tashxislash oson emas. Chunki bemor murojaat qilmasa, biror a'zosiga shikoyat qilmasa, aytaylik yurak-qon arteriyalar aterosklerozi, yurak ishemik kasalligi tufayli namoyon bo'lishi mumkin kasalligi bilan yoki oyoq arteriyalar aterosklerozi, oyoqlarda og'riq ateroskleroz, oyoq arteriyalarining aterosklerozi bor, u qorason kasalligi, gangrenaga olib kelishi mumkin. Albatta bu darajaga olib kelmaydigan holatlarni tashxislash lozim bo'ladi. Gangrena oyoq arteriyalarining aterosklerozi. Bosh miya arteriyalarining aterosklerozi boshlang'ich davrlarda bosh miyaning yetarli miqdorda kislorodga ta'minlanmasligi gipoksiya holatiga sabab bo'ladi. Gipoksiya tufayli bosh miya arteriyalarining bosh miya to'qimasining gipoksiyasi tufayli bosh miyada bor bosh miyaning atrofiyasi vujudga keladi. Atrofiyalasha boshlaydi miya to'qimasi. Agarda bor o'sha bosh miya aterosklerozi tufayli arteriyalarda plakchalar, ateromatoz plakchalar hosil bo'ladigan bo'lsa, bor u tromb hosil bo'lishiga olib kelishi mumkin. Bu esa bekituvchi tromblar bor bosh miyaning o'tkir ishemiyasiga, o'tkir miya infarktiga, bosh miyaning ishemik insultiga sabab bo'lishi mumkin. Demak, bosh miya aterosklerozi arteriyalar aterosklerozi juda muhim kasallik. Demak, undan ateroskleroz buyrak arteriyalar aterosklerozini olishi mumkin. Buyrak arteriyalar aterosklerozi aterosklerotik nefrosklerozga olib kelishi mumkin. Bor aterosklerotik nefrospleroz miya infarkti buyrak infarkti tufayli ham namoyon bo'lishi mumkin. Buyrak infarkti boshqa aterosklerotik nefrospleroz boshqa. Bu buyrak infarktidan so'ng ro'y beradigan buyrakdagi chandiq bu yirik o'choqli chandiq. Ateroskleroz tufayli sodir bo'ladigan infarktga uchramagan holatdagi chandiq mayda o'choqli chandiq. Undan tashqari mayda yurakda kuzatiladigan donador chandiqlanish, ya'ni arteriovaskulerotik nefrosklerozni aterosklerotik nefrosklerozdan hamda yurakdagi infarktdan keyingi hosil bo'ladigan yirik o'choqli chandiqdan albatta farqlash kerak. Chunki arteriovaskulerotik nefrospleroz, ya'ni mayda qum sepib qo'ygan singari mayda donador chandiqlanish bu gipertoniya kasalligidan keyin yoki ikkilamchi gipertoniyadan keyin hosil bo'ladigan holat hisoblanadi. Ana shunday qilib, mana ateroskleroz kasalligining oqibatlari va asoratlari haqida gapirdik. Ko'z arteriyalar, ko'z to'r pardasidagi ateroskleroz tufayli arteriosklerotik retinopatiya holati paydo bo'ladi. Albatta bundan arteriovaskulerotik nefropatiyani farqlash kerak. Gipertoniya kasalligidagi hosil bo'ladigan. Hatto aterosklerozda ko'z to'r pardasida infarkt hosil bo'lishi mumkin. Buni okulistlarimiz juda yaxshi biladi. Bundan arteriovaskulerotik va arteriosklerotik va arteriovaskulerotik retinopatiyalarni bir-biridan farqlash albatta maqsadga bo'ladi. Shunday qilib, aterosklerotik kasallik haqida mana shu ma'lumotlar yetarli. Buning oqibati uni qaysi a'zoning arteriyasi, qaysi a'zodagi arteriya ko'proq zararlangan bo'lsa, ana shu a'zoningdagi simptomatik belgilarga qarab aterosklerotik kasallik qo'yiladi. Gipertoniya kasalligi aterosklerotik kasalligini men yana bir narsani aytib o'tishni joiz deb o'ylayman. Marshall-Anichkov kasalligi degan atama ishlatiladi. Anichkov, Nikolay Nikolayevich Anichkov, shu bizlarning mana Samarqand tibbiyot instituti, mana hozirgi universitet bo'ldik. Shu tibbiyot institutining patologiya anatomiya kafedrasida 2,5 yil, 3 yilga yaqin mobaynida shu joyda mana shu talabalarimiz ta'lim olayotgan, ko'p qanchalik vrachlarimiz o'rganib o'qib ketgan joyda
42-44 yıllarda faaliyet gösterirken Atherosklerozun infiltrasyon nazariyasını, alimentar infiltrasyon nazariyasını şu joylarda şovullangan şu akademik. Bu dünyada meşhur akademik Anichkov. Ana şu şimdi nöbete koyulgan. Marshan Anichkov kasalligi deb aytiladi. Ana bunu vrachlarimiz bilib qo'yishlari kerak. Ana shunday olimlar ta'lim bergan, shunday olimlar yashagan, ishlagan alma materda shunday olimlar yashagan dargohda tahsil olgan vrachlar bundan g'ururlanish kerak. Mana shu kasallikning nomini esda saqlash kerak bo'ladi. Marshan Anichkov kasalligi. Gipertoniya kasalligini bu bugungi kunda umumiy kapillaropatiya deb aytiladi. Kapillara bütün a'zolarga tarqalgan kapillarlarning kasalligi, ya'ni haligi arteriya qon tomirlarida kichik kalibrli arteriyalarning zararlanish bilan boradigan kasallik. Shuning uchun bu kasallik umumiy kapillaropatiya deb aytiladi. Gipertoniya kasalligining sabablarini aytganimizda, ya'ni mana ikkita joyga alohida ajratib aytdik. Buni doimo esingizdan chiqarmang, hurmatli talabalar, hurmatli tinglovchilar, hurmatli vrachlarimiz. Gipertoniya kasalligidan gipertoniya simptomatik gipertoniyani ajratib olishingiz shart muqarrar. Nihoyatda ko'p amaliyotda ko'ramiz. Hatto gipertoniya kasalligi deb davolanib yurgan bir bemor 10 yil mobaynida soqitda turgan vrachlar poliklinikada soqitda turgan bemor bosh miyasiga qon quyilishi natijasida o'lgan bemor gipertoniyadan o'ldi deb xulosa qilingan klinik amaliyotda reanimatsiya bo'limida. Ammo shu bemorning tanasini ochib ko'rganimizda ikkala buyragi ham 1 kilogrammlik vaznga ega ekanligini ko'rganmiz va shu bu holat polikistoz ikki tomonlama polikistoz kasalligi tufayli arterial gipertoniya vujudga kelganligini tasdiqlaganmiz. Mana shu arterial gipertoniyaning sababi ikki tomonlama polibuyrak polikistozi deb tashxis qo'yganmiz. Albatta bu butunlay boshqacha narsa. Buni gipertoniya kasalligi deb davolash kerak emas edi buni. 10 yil mobaynida hisobga qo'ying. Buni o'z vaqtida ikkilamchi gipertoniya ekanligini sababini topish kerak edi. Shuning uchun hurmatli tinglovchilar gipertoniya kasalligini tashxis qo'yishdan avval gipertoniyani ikkilamchi gipertoniya ekanligini yo'q ekanligini tasdiqlaganingizdan keyingina gipertoniya kasalligi deb qo'yishingiz mumkin. Endi haqiqiy gipertoniya kasalligini nima sababdan kelib chiqishi mumkinligi haqida qisqagina gapirib o'taman. Gipertoniya kasalligini ilgarigi vaqtlar telefonistkalar kasalligi deb aytiladi. Telefonistkalar. Bu nima degani telefonistkalar? Ilgarigi 20-asrda bugungichalik telefon xizmati tarqalib keng tarqalmagan, umuman tarqalmagan haligi qo'l telefonlari tarqalmagan holatda markaziy pultda o'tiradigan telefonistkalarga signal bo'lar edi. Ana menga roddomni bog'lang, menga gostinitsani bog'lang, menga falon joyni bog'lang, menga piston joyni bog'lang, menga falon tashkilotni yo falon kishining uyini bog'lang. Ana shu bog'lash jarayonida telefon pultida o'tirgan telefonistkalarda miya bosh miyani idrok qiluvchi asab tizimlarining izdan chiqishi tufayli srif miyaning qo'zg'alishi, miya qon tomirlarining qisqarish va kengayishi va qisqarishining buzilish holati srif, ya'ni miya qon tomirlarining nevrozi sodir bo'ladi. Ana shu holat tufayli bu telefonistkalar kasalligi deb atashgan. Bugungi kunda bunday holat bunday deb atalmaydi ham. Nimaga deganda bunday holat, lekin bugungi kunda gipertoniya kasalligi haqiqiy gipertoniya kasalligi nima sababdan kelib chiqyapti? Eng avvalo uzoq muddatli qayg'urishlar, uzoq muddatli uyqusizlik, uzoq muddatli asab tizimining chiranishi, uzoq muddatli stress holatlari, uzoq muddatli mana o'yga berilib ketish, ortiqcha asabiylanish, uzoq muddatli mana shular bosh miya qon tomirlarining nevroziga olib keladi. Ya'ni bosh miya qon tomirlarining qisqaruvi va qorayishi buziladi. Mana shuning oqibatida bosh miyada nevroz holati sodir bo'ladi va shuning natijasida haqiqiy gipertoniya kasalligi kelib chiqishi mumkin. Albatta, bunday holatni biz mana men shunga misol keltirishini aytaman. Bu ikkinchi mana ertan nishonlaymiz
talabaning fashistlar nimasining nemis Germaniya fashistlarining bizga rujum qilgan hujum qilganligining 75 bizlarning g'alabamizning 75 yilligini nishonlaymiz. Mana shu borada bir narsani aytib o'tishni men lozim deb o'ylayman, hurmatli tinglovchilar. Mana Leningrad qamali 900 kun Leningrad hozirgi Sankt-Peterburg qamalda bo'lgan. Ana shu qamal jarayoni paytida 900 kun mobaynida o'sha yerda mavjud bo'lgan Ivan Petrovich Pavlovning laboratoriyasi, mashhur fiziolog olim, mashhur fiziolog olimning laboratoriyasida 200 dan ziyod kuchuklar, ya'ni tajriba kuchuklari mavjud bo'lgan. Ana shu tajriba kuchuklarining ko'pchiligida ana shu 900 kun mobaynida mavjud bo'lgan kuchuklar ularga qarovchi kuchlar ta'lim bo'lgan qarash insonga qarash, insonni oziqlantirish, insonga qarash qiyin bo'lgan. Ko'chada o'liklar qolib ketavergan. Ana shu holatlarda kuchuklarning ko'pchiligida arterial qon bosimi ko'tarilishi kuzatilgan. Ana bu narsa o'sha qamal ochilgandan keyin kuzatilgan o'sha kuchuklarning ozib ketganligi, ularning o'lganlarining sabablari ichida mana shu qon tomirlarining buzilishi va ularning qon tomirlarining nevrozi, miyada kuchuklarning endi o'ylaydigan jonivor emas. Lekin kechayu kunduz hurib, kechayu kunduz bomba haligi ta'sirini asosida har yopirilayotgan bombalar ta'sirida ularning hurib turishi va ularning ortiqcha uxlay olmasligi mana shu holat juda ham yaqqol ko'rsatadiki, gipertoniya kasalligining holatida mana uyqusizlikning juda muhimligi. Shu boisdan gipertoniyani davolashning asosiy omillaridan bittasi yechebno-ahranitelni rejim deb aytiladi. Ya'ni bunda uyqu yetarli darajadagi uyquga uxlaydigan bemor gipertoniyadan tezroq qutiladi. Uyqusizlikka chalingan bemor gipertoniyadan haqiqiy essensial gipertoniyadan qutulishi qiyin bo'ladi. Mana shunday bunda ushlab turadigan ayrim holatlar kuzatamiz. Mana bir biznesi kasod bo'lgan biznesmen katta mablag' qo'ygan, u biznesi kasod bo'lganligi tufayli uyqusini yo'qotgan kechasi bilan o'ylab chiqardi. Albatta u gipertoniya kasalligiga chalinadi. Shu boisdan albatta shunday kishilarga tavsiya qilish kerak bo'ladi. Uni birinchi navbatda uyqusini joyiga keltirish kerak. Uning miyasining tinchlanishini oromli joyiga keltirish kerak. Ana shu tufayli gipertoniya kasalligining sabablarini mana men sizga aytdim. Albatta boshqa omillar, qo'shimcha ovqatlanish omillari, tuz, ortiqcha tuzni iste'mol qilish, tuz va shakar, bu shirin, bittasi shirin va bittasi nor haligi sho'r narsa bo'lsa ham biriga bunga ruju qo'ygan bemorlar insonlar albatta shirin tuzga shirin ruju qo'yganlar borib gipertoniyaga, shirinlikka ruju qo'yganlar borib shakar, qandli diabetga chalinishi mumkin. Ana shuni uchun mana ovqatlanish mahsulotlariga e'tibor berish kerak bo'ladi. Yog'li narsalarni ovqatlanishga e'tibor berish kerak bo'ladi. Juda yaxshi biladi ba'zi bemorlarimiz, bugun qo'y go'shti yeb qo'ydim-da, shuning uchun qon bosimim ko'tarilib ketdi deb. Ko'rdingizmi? Demak, ovqatlanishni, yog'li moddalarni iste'mol qilishni bu gipertoniya kasalligida muhim ahamiyati bor. Ana shunday qilib gipertoniya kasalligi haqida mana etiologiyasida gapirdik. O'zgarishlar kichik kanalli qon tomirlarida bo'ladi. Shuning uchun ham umumiy kapillyaropatiya deb aytiladi. Umumiy kapillyaropatiya tarqoq ravishda kapillarlarning devoridagi o'zgarishlar sodir bo'lishi. Mana shu o'sinda gipertoniya kasalligining 3 davrini aytib o'tishni lozim deb o'ylayman. Birinchi funksional o'zgarishlar davri. Ikkinchi kapillarlar devoridagi o'zgarishlar davri. Uchinchi kapillarlar devoridagi o'zgarishlar tufayli a'zolardagi sodir bo'ladigan o'zgarishlar davri deb aytiladi. Mana shu birinchi davrda hali elastik tolalarning bir-biridan ajralib shishinganligi kuzatiladi. Ular bir-biridan ajralib elastik kapillarlar devorlari shishib turadi. Ikkinchi davrda kapillar devorida gyalinoz sodir bo'ladi. Gyalinoz, bilib qo'ying hurmatli tinglovchilar, gipertoniya kasalligida kapillaropatiyaning asosiy belgisi bu arteriola gyalinoz. Arteriolalar devoridagi gyalinoz tufayli borib-borib a'zolik kasalligining 3-chi davriga chiqadi. Ana shuning oqibatida a'zolardagi o'zgarishlar sodir bo'ladi. Arteriola gyalinoz tufayli buyrak urishib qoladi. Arteriolasklerotik nefrospleroz. Arteriola gyalinoz tufayli yurak qon arteriyalaridan qon yaxshi o'tmasligi oqibatida
yurakning ishemiyasi sodir bo'ladi. Uning oqibatida yurakning o'tkir infarkti sodir bo'lishi mumkin. Juda muhim asorat bu. Demak, arteriola geronoz natijasida miya arteriyalarining ateroskleroz aniga diagnozi tufayli miya arteriyalarining devori qotib qoladi, o'xlovday qattiq bo'lib qorayib qoladi. Bu esa miya arteriyalarining miya arteriyalarining borishiga gemorragik insultga sabab bo'ladi. Gemorragik insultning sababi bu miya arteriyalarining diagnozidan keyin sodir bo'ladi. Demak, boshqa a'zolardagi ko'z arteriyalarida boya aytganimizdek arteriolasklerotik retinopatiya. Bu ko'z to'r pardasining yetarli ishlamasligi, yetarli faoliyat ko'rsatmasligi ko'zning yaxshi ko'rmasligi sababiga oqibat olib keladi. Barcha a'zolarda ham gipertoniya kasalligida mana shu arteriola diagnostik bo'ladi. Mana shunday qilib patomorfologiya sarida gapirdik. Bas klinik belgilari gipertoniya kasalligining klinika morfologik turlariga bog'liq. Klinika morfologik turlari quyidagi turlarga ajratiladi. Miya gipertoniya kasalligining miya shakli, yurak shakli, buyrak shakli. Ba'zan aralash shakli yoki yurak buyrak shakli, yurak miya shakli, miya buyrak shakli yoki yurak miya buyrak shakli. Qaysi bir a'zodagi arteriyalarning devorida ko'proq o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, ana shunga qarab, shunga yarasha, shunga munosib bo'lgan o'zgarishlar sodir bo'ladi. Va shu tufayli buyrak shaklida buyrak burishib qoladi, birlamchi burishgan buyrak sodir bo'ladi. Birlamchi burishgan buyrakning oqibatida buyrak yetishmovchiligi sodir bo'ladi, buyrak faoliyati pasayadi, shu tufayli bemor vafot etishi mumkin. Buyrak arteriyalarini kapillaropatiyasi, ya'ni geronozi tufayli yurakda infarkt sodir bo'lishi mumkin. Yurak gipertrofiyalashgan yurak muhitida, miokard muhitida kelib chiqadi bu infarkt. Charchagan miokard muhitida kelib chiqadi bu infarkt. Juda muhim. Bu infarktni biz aterosklerozdagi infarktdan keskin farqlaymiz. Aterosklerozdagi infarkt boshqacharoq bo'ladi. Gipertoniyadagi infarkt boshqacharoq bo'ladi. Chunki gipertoniyada charchagan miyakard infarkt ko'paydi. Oziqlanishi kam bo'ladi. O'zi charchagan, o'zi og'ir nagruzka bilan ishlayapti. Yurakni chap qorinchadan aortaga haydab chiqarish uchun yurak mushagi qanchalik zo'r qilib ishlaydi. Borib-borib o'sha charchagan miyakardda endi yetarli miqdorda qon yetishmasligi, oq kelmasligi natijasida albatta yurak infarkti sodir bo'lishi mumkin. Buyrakni aytdik, yurakni aytdik. Miya shaklida ko'pincha bosh miyaning gemorragik insulti sodir bo'ladi. Bosh miyaning gemorragik insulti yurakning ko'pincha o'rta miya, arteriya, cerebri media sohasida, ayrim holatlarda arteriya cerebri posterior, arteriya cerebri anterior sohasida sodir bo'ladiki, bunda miyaning miyaga qon quyilish holatlari sodir bo'ladi. Juda ko'p ko'ramiz. Juda muhim ahamiyatga ega bo'lgan asorat. Gipertoniya kasalligidagi miyaning asorati. Shunday qilib gipertoniya kasalligi haqida shular. Mana ikkinchi bugungi ma'ruzadagi ikkinchi kasallik yurak ishemik kasalligi haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Yurak ishemik kasalligi 1967 yildan boshlab atala boshlandi. Butun dunyo sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyasiga ko'ra bu haligi ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lganligi uchun, ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lganligi uchun, ya'ni infarkt kasalligining ilgarilar infarkt miyada infarkt kasalligi, bosh miya qon tomirlarining infarkti va qon quyilish kasalliklari ular asorat sifatida qaralar edi, ikkilamchi kasallik sifatida qaralar edi. Ya'ni ateroskleroz deb qo'yilar edi yoki gipertoniya kasalligi deb asosiy diagnoz qo'yilar edi va undan keyin esa uning asorat sifatida yurak infarkti va bosh miya infarkti qo'yilar edi. Ammo buni butun dunyo sog'liqni saqlash boshqarmasining tavsiyasiga ko'ra 1967 yildan boshlab yurak ishemik kasalligi deb ataladigan bo'ldi. Bugungi kunda barcha mutaxassislar, hamma sohaning mutaxassislari, amaliyotchilar albatta yurak ishemik kasalligi deb tashxis qo'yishlari shart bo'lmoqda. Chunki bundan buni patogenetik tuguni kelib aniqlash oson bo'ladi. Demak, yurak ishemik kasalligi deganda nima tushuniladi? Yurakning miyadagi yetarli miqdorda qon oqib kelmasligi,
ya'ni yurakning yetarli miqdorda arteriyal qon bilan ta'minlanmasligi yoki butunlay qon oqib kelmay qolish holati natijasida yurak mushagida sodir bo'ladigan o'zgarishlarga yurak ishemik kasalligi deb ataladi. Yurak ishemik kasalligining ikki turga ajratiladi bugun. O'tkir yurak ishemik kasalligi, surunkali yurak ishemik kasalligi. O'tkir yurak ishemik kasalligi deganda bu yurakning miyokarditdagi yurak mushagidagi infarkt nazarda tutiladi. Infarkt degani bu angiogen nekroz, ya'ni qon oqimining yetarli bo'lmasligi, tosh arteriyalardan yetarli miqdorda qon oqib kelmay qolishi yoki butunlay oqib kelishining to'xtab qolishi tufayli yurak mushagining nekrozga uchrashiga angiogen nekrozga infarkt deb aytiladi. Yurak infarkti, miyokard infarkti deb aytiladi. Bu bugungi kunda asl kasalligi, mana shu uchta kasallik ateroskleroz, gipertoniya va yurak infarkti, miyokard infarkti bu asl kasalligi va uchta insoniyatning hayotiga rahna solib turadigan uchta kit deb qaraladi. Demak, bu o'tkir miyokard infarkti. O'tkir miyokard infarkti yurakning endokardining turli qismlarida bo'lishi mumkin. Epikard ostida bo'lishi mumkin, endokard ostida bo'lishi mumkin. Miyokardning butunlay qavatini egallash mumkin, o'rta qavatida ishlash mumkin. Shunga qarab subendokardial, subepikardial, intramural, transmural infarktlar kuzatiladi. Undan tashqari yurakning qaysi qismida uchrashiga qarab, yurak ko'pincha miyokard infarkti yurakning cho'qqisida, virkusga, yurakning chap qorinchasining yonbosh devorida, oldingi devorida, qorinchalar aro to'siqda va yurak cho'qqisida uchraydi. Va undan keyingi o'rinlarda yurakning bo'lmachalarida, bo'lmachalar aro to'siqda va bo'lmachalarning oldingi orqa devorlarida, o'ng qorincha devorlarida juda kam uchraydi, lekin bo'lishi mumkin. Shu boisdan ham yurakning eng og'ir kechadigan infarkti bu bo'lmachalardagi bo'lmachalarning to'siqini egallaydigan infarkt. Chunki hammangiz xabaringiz bor, bo'lmachalarning to'siqlaridan asab xonalari o'tadi. Ana shu asab xonalarining bloklanishi natijasida yurakda infarkt qisqa muddatli o'lim holatiga olib keladi. Birdaniga tez qisqa o'lim holatiga olib keladi. Endi mana shu infarktni rangi qanday bo'ladi? Chegarasi qanday bo'ladi? Yurak infarktining rangi ko'pincha oq, qizil belbog'chali oq infarkt uchraydi. Qizil belbog'chasi bu infarktni infarkt bilan sog'lom miyokardning sog'lom qismi chegarasidagi kengaygan paralitik kengaygan qon tomirlar qizil belbog'chani hosil qiladi. Oq qismi esa demak bu o'lgan qismi, nekrozga uchragan qismi hisoblanadi. Demak, qizil belbog'chali oq infarkt. Chegarasi, miyokard infarktining chegarasi ateroskleroz kasalligida yirik uchoqli, lekin aynan ma'lum bir shaklga ega bo'lmaydi. Gipertoniya kasalligida yoki ikkilamchi gipertoniya tufayli sodir bo'ladigan infarkt ko'p uchoqli, mnogoochagoviy va tarqalgan holda infarkt sodir bo'ladi. Chunki miyokard charchagan miyokard, gipoksiya sharoitida uchragan miyokard va ichki qon tomirlarida intramural qon tomirlarining o'zgarishlari tufayli sodir bo'ladigan infarkt bo'ladi. Shu tufayli ateroskleroz bilan gipertoniya kasalligining oqibatida sodir bo'ladigan infarkt keskin bir-biridan farqlanadi. Buni siz bilishingiz kerak. Ba'zan klinik sharoitda gipertoniya kasalligi bilan tushgan bemorni pastel rejim, ya'ni faqat bir me'yorda yotishni tavsiya qilmasdan yurayotganligini ko'rib qolamiz. Bu qat'iyan mumkin emas. Chunki bu bunday holatda charchagan miyokardda o'choqli infarktda tez qisqa o'lim holatlari sodir bo'lishi mumkin. Gipertoniya kasalligining infarktdagi infarktni juda bilish kerak, uni ajratib olish kerak. Ateroskleroz kasalligidagi infarkt. Bu aterosklerotik plyakchalar, blyashkalar va ular tufayli hosil bo'ladigan tromboz tufayli hosil bo'ladi. Albatta bugungi kunda juda ham kardioxirurgiya rivojlanib boryapti. Angiogenxirurgiya rivojlanib boryapti. Mana mamlakatimizda juda hurmatli prezidentimizning juda ham otashin harakatlari tufayli mana yurak qon tomir xirurgiyasini va ularga lozim bo'lgan shifoxonalarni, ularga lozim bo'lgan mana dori-darmon bo'lgan mana apparatlarni joriy qilish, ishlab chiqarish yo'lga qo'yilyapti. Mana
Mana bu arada koreyalıklar katta zavod qurishyapti. Yurakni haligi stent ishlab chiqaradigan zavod qurishyapti. Shunga qarab aytamizki, yurak kardioxirurgiyaning bu kunda rivojlanishi mana shu amaliyotchilarimiz, talabalarimiz doim eslatib turish kerak. Yurak tor arteriyalarining o'zgarishlari bu nafaqat infarktga yoki ishemik kasalligiga. Buni ma'lum darajada boshlang'ich davrlarda tashxislab bir doimo kuzatib borilganda mana shu kasallikning yurakning ishemik kasalligining oldini olishga yo'naltirilgan bo'lasiz. Harakatlaringiz, muolaja choralaringiz. Ana shunday qilib yurak ishemik kasalligining o'tkir turi haqida gapirdik. Demak, o'tkir ishemik kasalligi o'tkir miokard infarkti degan. Yana bunga kiradi o'tkir ishemik kasalligiga stenozlovchi stenozlovchi ateroskleroz tufayli stenokardiyaning hali uzoq muddatli stenokardiya, ya'ni EVID stenokardiya turi haqida gapiriladi. O'tkir ishemik yurak ishemik kasalligi EVID stenokardiya, stenokardik status deyiladi. EVID stenokardiya. Bunda infarkt bo'lib ulgurmaydi, infarktgacha bo'yib bermaydi. Lekin mana shu holatni o'z vaqtida diagnoz qo'yib yurak tor arteriyalarini kengaytiruvchi dori-darmonlar qilinganda infarktga o'tmasligi mumkin. Mana shu holatni albatta talabalarimiz bilasizlarimiz bilib qo'yish kerak bo'ladi. Epikardik stenoz. Endi surunkali yurak ishemik kasalligi haqida gapiramiz. Surunkali yurak ishemik kasalligining 3 ta turi qayd qilindi. 3 ta kasallik. Birinchidan infarktni o'tkazgan bemorlarda kuzatiladigan yirik uchoqli yurak chandig'i, yamoq, krupnoochaguviy rubets, postinfarktni krupnoochaguviy rubets deb aytiladi. Yurak infarktni o'tkazgan bemorlarda o'sha o'lgan qo'qmaning o'rnini chandiqlanish tufaylida, yamoqlanish tufaylida yirik uchoqli chandiq uchoqlari kuzatiladi. Ana bu chandiq uchoqlarda yurak mushagidagi 4 ta xususiyat o'tkazuvchanlik, qisqaruvchanlik, sezuvchanlik va avtomatizm xususiyatlarining kuzatilmasligi tufayli bo'lmasligi natijasida yurak ishemik kasalligi sodir bo'ladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi hali stenozlanmaydigan yurak tor arteriyalarining stenozlanmaydigan turi oqibatida sodir bo'ladigan aterosklerotik kardiosskleroz kasalligi. Ya'ni yurak tor arteriyalaridan qon o'tib turadi, lekin tarqoq gipoksiya bo'ladi yurak mushagida, miokardda. Ana shu mushakat miokard tarqoq gipoksiya hisobidan tarqoq chandiqlanishga uchraydi. Tarqoq kardiosskleroz sodir bo'ladi. Mana bu ikkinchi turi. Uchinchi turi surunkali yurak ishemik kasalligining uchinchi turi yurakning surunkali anevrizmasi. Hurmatli shifokorlar, hurmatli talabalar, hurmatli tinglovchilar, infarktni o'tkazgan bemorlarda hosil bo'ladigan anevrizma o'ta muhim, o'ta muhim. Ba'zan buni diagnozini qo'yish olmaydi. Yurak infarktdan tuzaldi deb e'tibor bermaysiz. E'tibor bermaydi bemor ham vrachlarimiz ham. Vaholanki yurakning anevrizmasi kengayib bo'rtib chiqqan joyida qon oqishi qiyinlashadi. Bu yerda rus tilida aytadigan bo'lsak, zavih ribeniyam, ya'ni aylanma harakat, qonning aylanma harakati bilan oqishi tufayli frontda hosil bo'ladi yurakning qorinchasida. Ko'pincha bu chap qorincha bo'shlig'ida. Ana shuning hosil bo'ladigan sharsimon frontlar bular juda og'ir asoratlarga olib keladi. Shuning uchun surunkali yurak ishemik kasalligining 3-chi turi yurakning anevriz surunkali anevrizmasini hamroq esda chiqarmaslik kerak. Ana shunday qilib mana sizga yurakning ishemik kasalligi haqida ma'lumot berdim. Mana shu 3 ta kasallik bugungi kunda mana shu insoniyatning hayotiga rujus olib turadigan eng muhim 3 ta kasallik. Mana shu 3 ta kasallikni nafaqat buni kardiologlar, nafaqat angiologlar, nafaqat buni shu aynan shu soha shu bemor bilan tushadigan anesteziologlar, reanimatologlar, barcha mutaxassislar o'rganishlar bilish kerak. Ayniqsa mana shu kasalliklar ichida infarktning yurak ishemik kasalligining yosharib borayotganligi. Ilgari aytilar edi, yurakning ishemik kasalligi bu inson umrining kuzi va qishiga to'g'ri keladi deb. Bugungi kunda inson umrining yozida kuzatilyapti yurak ishemik kasalligi. Yozida, inson umrining yozida kuzatilyapti. Bunga e'tibor berishingizni so'rayman.
Yani şimdi kılıp yaşarıp var yaptı yürek işimi kesinlikle. Öz vaxtada diyarız bu iş lazım oladı. Aynısı atipik geçerdikten infarktlarına itibar verirsiniz. Atipik, asimptomik, asimptom kesinlikle. Şimdi halatlarını kore yapmış ki bazen ot haltası kesildi, ottaş kesinlikle çalıngan bir var. İlgarıdan davaların yürgen bir var, ottaş kesinlikle çalıngan 10 kabırga aslında ağırlık olsa bunu ottaş kesinlikle davalaştı. Cerrahi bölümüne yazdırıp operasyon kılınan halatlarını göre yapmış ki vahalaki o infarkt diyagrattan vefat ediyor. Demek gereken de bu abortif asimptomatik abdominal infarkt bu bunda itibar verişimizde asimptomatik infarkt. Bunun için infarkt diyagrattı öz vaxtada diyagrattı koyuş bunu albatta öz vaxtada aldığını bunu görebiliriz, aldığını alırız. Uşak bunu en bunu için en avala çünkü alıp geldiğin amillerini aldım alış. Bunu infarkta alıp geldiğin işte simptom. Bir kıl uçluğu ilgari yazılırken 18. 19. asırlarda etkilerden bir kıl uçluğu bugün tüm diye müzinin aktüelini yok etkilemez. Kron pazarı buluşunu, kan tamır divarının iç kavatının özgârışı, kan akımının sikirleşiği ve kan kimizinin özgârışı, kimyavi tertibinin özgârışı. Kan damar divarının özgârışı bu aterosklerozu getirirse niye de sadır olur? Kan akımının sekinleşiyor, bu yürek faaliyetinin sekinleşiyor neticesinde. Kan damarların yeterli kıskarmasıyla neticesinde sadır olur. Kan kimyasının özgârışı, kanın tertibindeki üyütücü ve üyütücüye karşı mekanizmlerin muazzanatının bozuluşu. Svörtüşü, protofiyörtüşü, sistemi kaybetmemiz. Şu ekletizmin domiyastas, muazzanat halasının bozuluşu kaybetmemiz. Mana shu uchta holat kuzatiladigan holatlarda har bir shifokor ya'ni o'ylash kerak. Mana shu uchta holat kuzatiladigan bemorlar albatta bu bor yurakning miyadagida ishemiyaga olib kelishi mumkin, o'tkir va ayniqsa o'tkir va infarktga olib kelishi mumkin. Mana shu holatni esdan chiqarmaslik kerak. E'tiboringiz uchun rahmat. Thank you.